Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Azizlar, yaxshimisizlar? Nechamomisizlar? Rabboniy olimlar deb kanal ochdik va bu kanal shaxsan Kaminaning nazorati ostida ustozlarimizning ma'ruzalarini sizga yetkazish maqsadida ochilgan. Bu kanalda xalqimizning farzandlari bo'lgan, xalqimizga diniy xizmatlar, ulug' diniy meroslarni qoldirib ketgan va hozirda xizmat qilayotgan ustozlarimizning ilmiy merosini sizlarga yetkazish maqsadida ochilgandir. Xosatan ustozimiz Yorqinjon rahmatullohi alayhi va boshqa ustozlarimizni inshaalloh taolo meroslarini sizlarga yetkazishni niyat qilganmiz, duo qilib turasizlar. Alloh taolo o'zi muvaffaq qilsin. Kanalimizning nomini Rabboniy olimlar deb nomladik. Bu ustozlarimiz, bu ulug'larimiz Rabboniy ekanliklarida shubhamiz yo'qdir.